Allohga duo qiling. Abu Said Xudriy radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir kuni masjidga kirsalar, Abu Umoma Ansoriy o'tirgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ey Abu Umoma, namoz vaqtidan boshqa paytda masjidda o'tirganing boisi nima?" deb so'radilar. "Ey Allohning rasuli, meni g'am va qarz shu ahvolga solib qo'ydi," dedilar. Shunda u zot: "Senga bir duoni o'rgataymi? Ularni aytib yursang, Alloh g'amingni ketkazib, qarzingdan xalos etadi. Agar tong otsa va kech kirsa, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم سنين نامين إلى غم تشوشتان ojizlik va dangasalikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, qarz ezib qo'yishi va kishilarning qahridan panoh tilayman, deb buyurdilar. Abu Umoma, so'ng Nabiy sallallohu alayhi va sallamning aytganlariga amal qildim. Alloh mening g'am-g'ussamni ketkazib, qarzdan xalos etdi, deb aytadilar. Abu Dovud rivoyatlari.